Assalomu alaykum azizlar. Qarshi shahridagi Farhod bozor majmuasiga tashrif buyurdim. Plastik ekoplast narxlarini qo'llagancha aytib o'tamiz. Bunda qanaqa savol taklif bo'lsa, hamma fikrlarni bildiringlar. 1 metr, 3 metrlik mana plastik ekoplastlar. Mana plastiklarimizdan boshlaymiz. Oddiy plastiklarimiz 26 mingdan boshlanadi. Va 300 minggacha har millionlar bo'ladi. Dekorplastda 4 metrligi 33 ming so'mdan boshlanar ekan azizlar. Mana bular MDF mana. Bunda qanaqa savol taklif bo'lsa, kommentariya fikrlarni qoldiringlar azizlar. Mana 300 ming so'm, 32 ming so'm mana har million plastiklar. Qatorimiz plastik. Ha, bu qatorimiz dekor plastik emas. 33 ming so'mdan kelishtirib beriladi azizlar. Mana gullar ham bor ekan tayyor. Roverdan chiqqan, kelib tanlab bemalol razmer asosida olib ketsa bo'ladi.